Hyundai Tucson 2026 modeli bilan yana bir bor orta o'lchamli krossoverlar bozorida jiddiy da'vo bilan qaytdi va bu mashina birinchi ko'rishdayoq zamonaviylik va ishonchlilikni his qildiradi. Tucson nomi avtomobil ixlosmandlariga yaxshi tanish, chunki ushbu model ilk bor 2004 yilda taqdim etilgan va o'shandan beri bir necha avlod almashib, har safar dizayn, texnologiya va qulaylik bo'yicha katta qadam tashlab kelmoqda. 2026 yilgi Tucson esa oldingi avlodlarning eng yaxshi jihatlarini saqlab qolgan holda, yanada texnologik va kundalik hayotga mosroq bo'lib chiqdi. Tashqi ko'rinishiga qaraydigan bo'lsak, avtomobilning old qismi yanada agressiv va ishonchli ko'rinadi. Kunduzgi LED chiroqlar radiator panjarasi bilan uyg'unlashib, mashinaga futuristik kayfiyat bag'ishlaydi. Yon tomondan qaralganda keskin chiziqlar va katta diametrli g'ildiraklar Tucsonning crossover ekanini yaqqol ko'rsatadi. Orqa qismida esa yupqa LED fonarlar umumiy dizaynni chiroyli yakunlaydi. Salon ichiga kirganingizda esa haydovchi va yo'lovchilar uchun qulaylik birinchi o'ringa qo'yilganini darhol sezish mumkin. Yumshoq materiallar, keng ekranli raqamli panel va ergonomik joylashgan tugmalar uzoq safarlarda ham charchoqni kamaytiradi. Multimedia tizimi katta sensorli ekran orqali boshqariladi. Smartfon bilan tez ulanish, navigatsiya, ovozli buyruqlar va xavfsizlik tizimlari bilan integratsiya kundalik foydalanishni ancha osonlashtiradi. Orqa o'rindiqlar ham yetarlicha keng bo'lib, oilaviy sayohatlar yoki uzoq yo'llarda yo'lovchilar ozlarni erkin his qilishadi. Yukxona esa sinfidagi ko'plab raqobatchilar bilan bemalol raqobatlasha oladigan darajada sigimli. Texnik tomonga to'xtaladigan bo'lsak, Hyundai Tucson 2026 turli bozorlarga qarab benzinli, gibrid va ehtimol plug-in gibrid dvigatellar bilan taklif qilinadi. Bu esa xaridorlarga o'z ehtiyojiga mos variantni tanlash imkonini beradi. Dvigatellar yoqilg'i tejamkorligi va yetarli quvvat o'rtasida yaxshi muvozanatni saqlaydi. Shahar ichida sokin va yumshoq yuradi. Trassada esa ishonchli tezlanishni ta'minlaydi. Avtomatik uzatmalar qutisi silliq ishlaydi. To'liq yuritma tizimi mavjud versiyalarda esa yengil off-road sharoitlarda ham mashina o'zini ishonchli tutadi. Xavfsizlik masalasida ham Tucson 2026 zamon talablariga to'liq javob beradi. Adaptiv cruise control, yo'lakni ushlab turish tizimi, favqulodda tormozlash, kor nuqtani nazorat qilish kabi funksiyalar haydovchiga katta yordam beradi va yo'lda o'zini yanada xotirjam his qilishga imkon yaratadi. Agar uni shu sinfdagi boshqa mashinalar, masalan Toyota RAV4, Honda Triv yoki Kia Sportage bilan solishtirsak, Tucson dizayn va texnologiya bo'yicha juda kuchli raqobat ko'rsatadi. Ayniqsa interyerdagi zamonaviy yechimlar va boy jihozlar ko'plab xaridorlarni o'ziga tortadi. Narx masalasiga kelganda, 2026 yilgi Tucson bozorlarga qarab turlicha baholanishi kutiladi. Ammo odatda Hyundai o'z mashinalarni raqobatchilarga nisbatan qulayroq narxda taklif qilib, sifat va imkoniyatlar bo'yicha ko'p narsani beradi. Ushbu modelning eng katta ustunliklaridan biri ham shunda, ya'ni zamonaviy dizayn, keng va qulay salon, tejamkor dvigatellar va ilg'or xavfsizlik tizimlari bitta mashinada jamlangan. Umuman olganda, Hyundai Tucson 2026 kundalik foydalanish uchun ham, oilaviy sayohatlar uchun ham, zamonaviy texnologiyalarni qadrlaydigan haydovchilar uchun ham juda yaxshi tanlov bo'lib ko'rinadi va u o'z sinfida yana uzoq vaqt davomida mashhur bo'lib qolishi aniq.